6-oktyabr 2001-yil dünyanın en yaxshi playmakeri David Beckham o'yinlari tarixidagi en yaxshi uchrashuvi. Aynan shu kuni Beckham Gretsiya darvozasiga 90-daqiqada jarimadan kiritgan goli Angliyani jahon chempionatiga olib chiqqan edi. Hali hamon Beckham kabi jarimadan fantastik gollar kirituvchi o'yinchilar topilganicha yo'q. Assalomu alaykum. 1975-yil 2-may, Leytonstone shahrida İngiliz futbol afsonasi David Robert Joseph Beckham tavallud topdi. U tug'ilgan shahar Londonga yaqin bo'lishiga qaramay, yosh Beckhamning otasi Qizil Iblislarga qo'ygan muhabbati o'z o'g'lini ushbu jamoa afsonasi Bobby Charltonning ismi ila o'z o'g'lini laqabladi. Otasi muhabbati sababli Beckham yoshligidan qizillarga muhabbat ila ulg'aydi. Maktabdagi kasb borasidagi savollarga ishonch bilan futbolchi bo'lishigini aytar edi. U yoshligida otasi murabbiyligi ostida bo'lgan Rich Wareves klubida o'ynay boshlagan. Bir barakaiga u Tottenham va Norwichda ham o'ynagan. Beckham 14 yoshga to'lganida uni hayotini o'zgartirib yuborishga sabab bo'lgan uchrashuv ro'y berdi. Qahramonimiz Sir Alex Ferguson shaxsan o'zi bilan uchrashdi va o'sha kuni United akademiyasidan taklif oldi. Ko'p o'tmasdan u mankuniyaliklarning yoshlar tarkibida asosiy o'yinchilardan biriga aylandi. Va uni ko'rgan Ferguson Beckhamni asosiy tarkibda sinab ko'ra boshladi. Va sentyabr 1992-yil u Brightonga qarshi o'yinda o'z debyutini qilishga muvaffaq bo'ldi. Va yanvarda klub bilan shartnoma imzoladi va o'zini u qadar ko'rsata olmaganligi sababli ikkinchi tarkibga tushib qoldi. Keyin 90-lar va 95-yillar boshida u asosiy tarkibdan joy ola boshladi. Lekin 19 yoshga to'lganda Ferguson uni Brighton klubiga ijaraga berishni to'g'ri deb bildi. Va o'sha payt Beckham jamoa mendan voz kechadi deb o'ylagandim deydi keyinchalik. Lekin bu ijara 19 yoshli Haubek uchun yaxshigina tajriba bo'ldi. 95-yil bahorda yana Old Traffordga qaytgach futbolchi APLda debyut qildi. O'sha yili titul yo'qotgan Manchester murabbiyi tarkibni qat'iyan o'zgartirishga qaror qildi va jamoani ko'plab futbolchilar tark eta boshladi. Bundan foydalangan qahramonimiz asosiy tarkibdan joy oldi. Ushbu yil Manchester chempionlikni qaytarib oldi va Beckham o'zini ajoyib gol va uzatmalari tufayli qizillar muxlislari qalbidan joy ola boshladi. 96-97-yilgi mavsumda Beckham APLning eng yaxshi yosh o'yinchisi deb tan olindi va Angliya terma jamoasidan taklif oldi. 1998-yilgi Fransiyadagi mundialda qatnashishiga asosiy sababchilardan bo'ldi. Guruh o'yinlarida Kolumbiya darvozasiga kiritgan ajoyib goli u uchun terma jamoa tarkibidagi birinchi goli bo'ldi. Chorak finalda Argentina bilan bo'lgan uchrashuvda Beckham Owenga bergan ikkita golli uzatmasidan keyin jahon chempionatining eng yaxshi o'yinchilaridan biri bo'lishligi mumkin edi. Lekin o'sha uchrashuvda u Diego Simeonega qilgan qo'polligi uchun o'yindan chetlashtirildi va Angliya bu uchrashuvda penaltilar seriyasida mag'lub bo'ldi. Hamma bunga sabab qilib Beckhamni ko'rsata boshlashdi va muxlislarni uni tomoniga qilgan haqoratlari tufayli hatto Angliyadan ko'chishga qaror qildi. Biroq uni bu fikrdan Ferguson qaytardi. Xavotir olma, sen Manchester o'yinchisisan. Seni bu yerda sevishadi va ishonishadi. Odamlar nima deganiga e'tibor berma. Kelasi mavsumda sen kim ekanligingni isbotlaysan. Fergusonning bu so'zlari David uchun ajoyib motivatsiya bo'ldi. Va 98 va 99-yilgi mavsumda u yana ajoyib o'yinlar ko'rsata boshladi. O'sha yili Tottenham bilan bo'lgan chempionlik uchrashuvida Beckhamning kiritgan goli qizillarni chempion qildi va Chempionlar Ligasi finalida Camp Nou'da Bavariyaga qarshi o'yinda Manchester g'alaba qozondi. Qahramonimiz ushbu o'yinda ikkita golli uzatmaga mualliflik qildi. O'sha yili u FIFA talqini bo'yicha yil o'yinchisi va oltin to'pga da'vogarlik qildi. Lekin ikkala sovrinni ham Rivaldoga topshirishdi. Lekin Beckham yaxshi o'ynashda davom etdi. Ketma-ket jamoa bilan sovrinlar yutdi. 2001-yilgi Chempionlar Ligasidagi omadsizligiga qaramay Beckham ikkinchi bora yilning ikkinchi o'yinchisi deb topildi. Shu bilan birgalikda mashhurlikning yangi pog'onasiga ko'tarildi. U britaniyalik mashhur xonanda Victoria Adamsga uylangandan so'ng mol-mulkka qiziqib ketdi va futbol u uchun ikkinchi darajaga tushib qoldi. U uylanishidan oldin u bilan hech qanday muammoyim yo'q edi. Utullari bilan akademiyada mashq qilar edi, so'ng yulduzlik kasaliga uchray boshladi, deydi Ferguson.
2001 va 2002 yilgi fantastik ko'rsatkichlarga qaramay, Beckham va Ferguson o'rtasidagi munosabat borgan sari yomonlashar edi. Uni jamoani tark etishligi haqidagi gaplar tarqaldi. 2003 yil Beckham Realga o'tdi. Bunga asosiy sabab Arsenal bilan omadsiz o'yindan keyin yechinish xonasida Fergusonni Beckham yuziga qarata uloqtirgan butsasi sabab bo'ldi. Beckhamni Angliya terma jamoasi muxlislari yomon ko'rishlariga qaramay, u terma jamoada yaxshi natijalar ko'rsatishda davom etardi. U 2000-yilgi Yevroda o'zini yaxshi ko'rsatdi va 2002 yil Jahon chempionat saralashida Gretsiya darvozasiga kiritgan afsonaviy goli tufayli Angliya terma jamoasini Jahon chempionatiga olib chiqdi. Lekin u jamoa tarkibida jarohat olganligi sababli Jahon chempionatiga bora olmasligi xavfi bor edi. Tinimsiz mehnatlari sababli u terma jamoasi bilan Jahon chempionatiga bordi. Aytgan mundialdagi Argentina bilan bo'lgan ishkal uchun shaxsan qasosini oldi. U kiritgan gol Argentinani guruhda qolib ketishini ta'minladi, lekin jamoasiga Beckham chorak finalda yordam bera olmadi. U o'ynagan bo'lsa-da, Angliya Braziliyadan mag'lubiyatga uchradi. Endi Realga o'tishligiga qaytsak, uni Realga o'tishligi o'zi uchun ham omadli keldi. Lekin qirollik klubida yulduzlar ko'pligi sababli 3 yil davomida boshqargan murabbiylar undan yaxshi foydalana olishmadi. Lekin 2006-2007 yilgi mavsumda Capello bu ishni uddalay oldi va uzoq kutilgan chempionlikni qo'lga kiritishdi. 2007 yilda Beckham Amerikaning Los Angeles Galaxy klubiga o'tdi va u yerda ham ajoyib o'yinlarni ko'rsatdi. Lekin bunaqa klubda o'ynashiga qaramay, Beckham Angliya terma jamoasida o'ynashda davom etardi. Karyerasining so'ngida 2010 yil u yana Yevropaga qaytdi. Yarim mavsum Milanda o'tkazib va yana okean ortiga ketdi. 3 yildan so'ng afsona yana Yevropaga qaytdi. Uni oxirgi jamoasi Paris Saint-Germain bo'ldi. Jamoa tarkibida Liga Kubogini yutgandan so'ng o'z karyerasini yakunladi. Uni 5 oylik maoshi xayriya tashkilotlari hisobiga o'tkazildi. Braziliyalik Leonardo afsonaning karyerasi haqida shunday deydi. Ha, Beckham karyerasi tarixini ko'pchilik maishatdan iborat deb ayblashadi, lekin u maydonda haqiqiy yo'lboshchi edi. Beckham o'z ismini futbol tarixiga oltin harflar ila yozib qoldirdi. Ushbu sondagi ma'lumotlar shulardan iborat edi. Siz ham Leonardo'ning so'zlariga qo'shilsangiz, bitta like bosing. Keyingi sonlarda uchrashguncha do'stlar, xayr, sog' salomat bo'ling.